Bu usulda tayyorlangan salatni o'ylab ham ko'rmagansiz. Yirik kartoshkalarni uzunligi bo'ylab uzun-uzun qilib qirib olamiz va muzdek oquvchan suvda kraxmal ketguncha 2-3 marotaba chayib olamiz. Oldindan qaynatib qo'ygan suvimizda 3 minut pishirib olamiz. Kartoshka solingandan keyin suvni qaynab chiqishini kutish shart emas. Pishirib olgan kartoshkalarni chayib, silqitib qo'yamiz. Qolgan mahsulotlarni xuddi videoda ko'rsatilgandek to'g'rab, qovurib olamiz. Tavaga o'simlik yog'ini solib, piyoz chetlari bo'shashguncha yog'da qoldiramiz. Bu orada tovuq filesini uzun qilib kesib olamiz. Bu salatda tovuq filesini qovurayotganda suvlari qolmaguncha aylantirib pishirib qovurib olishimiz shart. Qovurish jarayonida 1 choy qoshiq achchiq paprika solib yuboramiz. Tovuq go'shti pishgunicha rangli shirin bulg'or qalampirlaridan to'g'raymiz. Xuddi kartoshka va tovuq go'shti kabi uzun-uzun qilib. Bu salatni tayyorlaganda mahsulotlarning shaklini bir xil to'g'ralsa, salat dasturxonga tortilganda chiroyli bo'ladi. Bulg'or qalampirlarini tavaga solib, bir qovurib olsak yetadi. Ko'p qovurilishi shart emas. Idishimizga tayyorlab olgan kartoshkamiz va tovuqli sardagimizni solib, ustidan kashnich ko'katini qo'shamiz. Sarimsoq piyoz ham solib yuboramiz. Ziravorlardan kashnich, murch va tuzni solamiz. Soyadan ham yetarlicha miqdorda solib, 70% uksusdan ham qo'shib yuboramiz. Taxlab olgan sabzavotlarimizni qo'limiz bilan yengil ezmasdan aralashtirib olamiz. Bu salatni tuzi bir-biriga o'tishini kutish shart emas. Tayyor bo'lishi bilan dasturxonga tortishingiz mumkin. Bu salat tayyorlab ko'rishga arziydimi? Fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiringlar. Videoni yo'qotib qo'ymaslik uchun saqlab oling va do'stlaringizga ham yuboring. Menga obuna bo'ling, yurakchani qizartirib qo'ying.